Qimmat narxlar chiq, qimmat narxlar chiq. Nima, siz hozir pul bilan dam solyapsizmi? Baraka topkir, 29 ming so'm oyiga to'laysan, ushbu Ferri pechini olsang bo'ladi. Diskontda 55% gacha chegirma. O'rtoqlar, hali bunaqasi bo'lmagan. Diskontni o'ziga dam solvoring. Ketsin, ketsin, qimmat narxlar ketsin. Qiyu, qiyu. Voy tavba, rostdan ta'sir qildi. 32 tali Mio televizorlari oyiga 59 ming so'mdan. Bo'ldi, hazillashmang. Yo'q, hazil o'z yo'liga, lekin narxlari chin. Rostdan. Premier muzlatgichlarimiz oyiga 149 mingdan. Galaxy A17 5G oyiga 129 mingdan to'lab olasizlar. Ha, Redmi Note 15 Pro'lar ham 239 mingga tushirib qo'ydik oyiga. Oyiga 189 mingdan to'lab 7 kiloli Premier kir mashinasini olishni hech o'ylab ko'rganmisiz? Diskontda bor. Past kuchlanishda ham ishlaydigan 12 talik Premier konditsionerlarimiz oyiga 199 mingdan. Ushbu aksiya 1 apreldan 5 aprelgacha diskontni barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Eng zo'r joyini aytaymi sizga? Har 3 million so'mdan oshgan xaridingiz uchun ajoyib syurprizimiz bor. Yuqorida aytib o'tgan texnikalarimizni barchasini 2 yil muddatga xarid qilsangiz bo'ladi. Bu 29 ming duxovkani birinchi oygi to'lovi. Rahmat. Endi aniq eslab qolmasanglar bo'lmaydi. Yunusobod tumani, Sayram chorrahasi. Asarti marketni yonidagi sevimli maskanimiz diskont. Mumkinga chegirmalar yarashadi.